uch sotixdan ikkita yonma yon karobka hovlimiz yonma yon hovli so'raganlar uchun mana bitta idealniy taklifimiz holati karobka lekin karobka hovlini xarid qilsanglar sizlarga interyer dizaynlari sovg'a qilib beriladi mahallamizni ko'rsatib o'taman bu yoqda bu mahallamizni ko'rinishi yangi mahalla va yangi элитный mahalla bu yon tarafimiz bo'lsa shundoq shiribon mostidan tushirishimizda mahallamizda joylashgan bu bitta uyimiz hozir man sizlarga bittasini planirovкаsini ko'rsatib tanishtirib o'taman uyimizni oldi tarafiga bemalol bitta mashina qo'ysa bo'ladigan sharoiti bor bu yoqda vxodной darvozamiz bu yon tarafda bo'lsa kiraverish vходной eshigimiz qilingan kirganimizda o'ng qo'limiz bu yerda hovlimiz uchun mo'ljallangan va chap qo'limizda bo'lsa bitta moshina qo'yish uchun sharoitlari qilingan xonalarga bo'linmagan open space to'liq kirishimizda o'ng qo'limizda ko'rayotganinglazdek ochiq zona bu joyimizda proekt bo'yicha zal bo'lishi kerak bo'lgan bu zal bo'lsa shunda o'rtada devor to'siladi bu yon tarafimizda bo'lsa oshxona uchun mo'ljallangan keyin bu yerda proyekt bo'yicha yozgi oshxona qilish uchun sharoitlari qoldirib ketilgan va orqa tarafda hovlimiz qoldirilgan bitta katta hovli ko'rayotganinglazdek bemalol kimdir basseyn qilaman desa basseyn qilish uchun sharoitlari bor bu yerda agar kattaroq yozgi oshxona qilaman desanglar bemalol katta yozgi oshxona qilish uchun sharoitlari qilingan keyin ichkari tarafdan binomizni ko'rinishi binoyimiz umumiy to'rt qavat podval birinchi ikkinchi va uchinchi mansardni qavatimiz binoimizga shundoq kirib kelishimiz bilan bu to'g'rimizda bo'lsa spalnya uchun ya'ni yotoqxona uchun mo'ljallangan xonamiz oynalarimiz hamma yo tarafda ko'rayotganinglardek panoramni oynalar qoldirilgan keyin mana mana shu yon tarafimizda bo'lsa санузел uchun mo'ljallangan ya'ni yana aytib o'taman qulay tarafi xonalarga bo'linmagan bemalol xohlasanglar birinchi etajni o'zida ikkita spalnya qilib foyda foydalaham bo'ladi endi men hozir ikkinchi qavatni sizlarga ko'rsatib o'taman ikkinchi qavatga chiqurish yo'lagimizda shunda chiqib kelishimiz bilan bu birinchi qavatimizdagi спальняmizni tepasi bo'lyapti keyin bu yon tarafda bo'lsa yana bitta xonamiz honomu. bu xonamizni o'zini kichkinagini balkoni bor orqadagi hovlimizga qaragan keyin bo'lsa shundoq bu xonamiz mana ana shu devor bilan to'silsa bu yon tarafda yana bitta spanlamiz uchun joyimiz qoldirilgan bu xonamizni hovlimizni ichiga qaragan balkoni joylashgan binoyimiz umumiy to'rt yuz qirq kvadratli bino bu bo'lsa 4 xona 2 qavatimizda 4 ta xona uchun mo'ljallangan bu yon taraflarimizni ko'ryapsizlar панram oyna bu yon tarafimiz ham ram oyna bilasizlar albatta паноramный oyna uyimizni vidiga yana chiroyliroq vid qo'shadi 3 mansarniy qavatimiz bitta katta xonaga mo'ljallangan ya'ni mana ma shu joydan devorimizni to'silsa oynamiz bu yon tarafga va bu yon tarafga qaragan ikkita oynamiz joylashgan katta te kinoteatr yoki katta sport zal qiliboman deganlar uchun idealniy taklif uyimizni tagi to'liq podval bu podvalimizdan xonadonimizni ichiga tushavrish keyin bu yerda bo'lsa ko'cha tarafdan kiraveradigan eshigimiz qoldirilgan ko'cha tarafdan shundoq kirishimiz bilan chap qo'limizda bu yerda bitta xonamiz katelni uchun mo'ljallangan va bu yon tarafda bo'lsa yana bitta xonamiz bor ko'rayotganinglardek bu xonamizga yorug'lik tushadi havo aylanadi bemalol bitta xonani sport zal bitta xonani kinoteatr qilib foydalansanglar bo'ladi ikkita yonma yon hovli yunusobod tumani shiribon mostidan shundoq tushganimizda joylashgan sotilyapti telefon nomerlarni mana shu yerda yozib qoldiramiz Joyi egalaridan bemalol to'liq ma'lumot toverasizar